Qashqadaryodan kelgan do'stlarimiz nomidan, o'zim nomidan, oila a'zolarim nomidan sizday bir fidoyi insonni ana shu kun tug'ilgan samimiy tabriklayman. Rahmat hojik. Hazrat Navoiy aytadilarki, el topib netkay meni kim, men o'zimni tommasam deydi. İnson avval odamlar nazarda bo'lishi kerak, elda nazarda bo'lishi kerak, bu uchun xalqqa xizmat qilish kerak, vatanga xizmat qilish kerak, prezidentga sadoqat bilan xizmat qilish kerak. Sizda shu hamma narsani ko'rdim. Buni tanishganimizga 2-3 yil bo'lgan bo'lsa, va Allohning tufayli avvalo bilasizmi, sog' salomat bo'ling. Men Allohdan so'raymanki, dunyoni yaratgan zotdanki, sizga o'xshagan fidoyi insonlar bu mamlakatda ko'p bo'lishi kerak. Bu mamlakatda sizga o'xshagan fidoyi odamlar ko'p bo'lsa, bu go'zal mamlakat yana ham obod bo'ladi, yana ham fayzli bo'ladi, yana ham uni dunyo taniy boshlaydi. Mana qara Oltiariq sport klubini ko'rdim, qilayotgan ishlarni ko'rdim, zallarni ko'rdim. Buni hammani qo'lidagi odamlarning milliardlab pul bo'lishi mumkin, lekin ularni bir inson tanimaydi. Sizda hamma taniydi, mana Qashqadaryoda Ibrohim aka deydi, Zalda Samarqandda siz taniydi, Ibrohim aka fidoyi insonsiz. Shuning uchun istagimki, shu Alloh bergan eng ulug' ne'matlardan bittasi sog'likni sizni juda ham mustahkam qilsin. Hali el oldida, otarilar oldida, vatanimiz oldida hal qiladigan ishlaringiz ko'p. Sizga sog'lik salomatlik tilayman. Xonadoningizda yangi o'g'il, qiz, yangi evaralar, chevaralar tug'ilaversin. Ular hammasini ham shu Ibrohim akaning izidan borib, vataniga, prezidentga sadoqat bilan xizmat qiladigan insonlar bo'lsin. Tabriklayman sizlarga. Sog'lom beringlar. Belini ham bog'layman. Optima. Nazim aka. Yuqorilarning yetasida. Huzurda. Endi javoblar bo'libsizlar tavajjuh. Agar bu Erim deydimi? Toqqa qali. Tog' mashallah. Toqqa qilamiz. Shohmadonlarga jonim deb. O'zimga jo'natini ham qalbodor. Bela uzun Bismillahirrahmanirrahim. rahmat. Ya o'zi mos, o'zi O'zimda pundopsizlar. Shu beliz Baquvvat ishlaringmi? baquvvat bo'lib, Hiç qarmang. qarimasdan vatanimizga bir xizmat zo'r o'g'il bo'lib yuringizlar. Sog' bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Kam bo'lmaydi. Yana bir bora Qashqadaryolar nomidan sizni samimiy tabriklaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kelganlarga Çakırlar endi. Bizde olim açıklayacak. Kesin ham endi. Hozir nima qilaman? Bize bak gidelim.